Hadada. Daryosida yuribmiz. O'g'lim bog'ona, o'g'limga 1000 karra shukur, mana Moskvadagi aylantirib, mana shu daryo Volga daryosi bo'ladi. Ana, ko'ringlar. Aziz Qarindoshlar, yoru birodarlar, katta o'g'lingiz, hammalari, hammalari, nevaralaringiz, kelinlaringiz, ha? Hammalari kelishlariga bir nima qilaman. Mehmonga Dada, bunday yuring, sekin yuring, siz bilan birga aylantirib olamiz, mana. Mana hozir mana u Kreml, u turgan Kreml. Yuring, dada, aylanavering. Круг qilasiz. Nimasi? Yuravering. Yuravering, ana men sizni shunday qilib olaman. Bizga ham qarab turing videoga. Mana Volga daryolari, mana nihoyat go'zal. U charxpalakni ko'ryapsan, uni charxpalakdan kech paytda ishlayapti. Nihoyat go'zal, chiroyli shaharlar. Mana shu yerda mana. Dada, duo qiling hammani. Bismillahirrohmanirrohim. Auzubillahi minash-shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim, Allohim, o'zing karimsan, Allohim, o'zing rahimsan, Allohim, o'zing bilol. Ey tanish muqom qarindoshlar, ilohim sizlarga nasib qilib, ilohim shu joyda ziyorat qilinglar. Allohim, amin. Allohu akbar. Sizni yo'llaringizni berib odamlar kelib, sizga o'xshab damla olib ketsin. Dam olinglar, ilohim.